Assalomu alaykum. Bugun 25 sentyabr navbatdagi sog'lom turmushdagi bemorimiz chap miya tomonida kistasi bilan kelgan. Bundan oldin qayerlarga borgansizlar? Namanganga bardik, Toshkentga bardik. Nukusning ichindagi vrachlardan barligini ko'rinib, endi Andijonga keldik. Hozir o'zgarishlar? O'zgarishi qo'lini ko'tarib boshlayapti. Qo'llari qimillatdi endi. Na qolun bir-birini ustab, bulay deb shirtildatib netibadir. Qonishlimas. Qanaqa dorilar ichyapti hozir? Ja, dorilarning barligini berib atibdi. Qanday dorilarni? Pankreas. Pankreas. Ana ne? Jeni ana bir darsi bar. Ekki. Dorilarni o'sha atlarni yerlay olmay atganda men. Pantret berib atar, ana nesin berib atar. O'zgarishlar, ya'ni qanday o'zgarishlar sezyapsiz? Birinda odam yaxshi so'ylaydi, odam ham bitir yaxshi so'ylab keladi. Unday netpaydi. Bunday endi tikish turyapti-da. Tikayib boshlaymiz. Uje bulay o'zining kolleksiyasini olib, bulay tartib netetim bo'lib keladi. Ancha yaxshi, demak. Burungidan yaxshi bo'lib keladi. Endigi endi yurib qaytamiz endi, xudo xolasa. Xudo xolasa. Hurmatli obunachilarimiz, bizning kanalimizni kuzatishda davom eting. Yaxshi videolarni qo'yib boramiz.